Assalomu alaykum, hurmatli obunasar. Sog'salomat o'tmasak, bizlar uyda saqay do'z azizlar. Idosinda Navuz bayrami niso yoptiqmiz. Sumalak sayi. Hammani yurtdoshlarimizni Sumalak bayram bilan tabriklaymiz. Bugun bayram va to'yxona bo'laversin. Xudo xolosa yana buyursa ham oldik. Xudo xolosa yozibab e'tinomiz. Vasiyatini oldik. Bundan keyin bugun bayram va to'yxona bo'laversin. Birdaytda bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videomizga like bosib o'tinglar. Kanalimizga endi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yinglar. Bo'ladi, sog' bo'linglar. Xayr. Thank you.
Gracias.